Dada, bugun ustozim otangga rahmat deb aytdilar. O'qishlaring yaxshi. Shunaqa davom ettirsang, maktabni oltin medal bilan bitirasan. O'qishga yo'llanma bilan kirasan, dedilar. Faqat ingliz tilidan sal oqsayapman. Uni ham yetkazib olsam, Xudo xolasa, maktabda eng zo'ri bo'laman. Mollarga qaradingmi? Dadasi. Mollarga qaradingmi deyapman. O'g'lim. Nima? Men bir umr mollarga qarashga mahkummanmi? Aybim qishloqda tug'ilganimmi? Umrimni oxirigacha sellarga o't berib, takini tozalashim kerakmi? A? Nimaga unaqa qarayapsan? Mo'ltillama, baribir tushunmayman. Seni hech kim tushunmaydi, chunki sen molsan. Men bo'lsa odamman-ku. Meni ham yuragim bor-u, meni ham qalbim bor-ku. Menga ham kimdir yaxshi ham borsan deyishini xohlayman. Lekin butun umr faqat bitta gapni eshitaman. U ham bo'lsa molga qarab. Shaharda o'qiydiganlardan qayrim kam. O'zlari o'qimaganga yarasha men ham o'qimasligim kerakmi? Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom. Avval mollarga suv bergin, keyin kirasan. Xo'p, bola. Dada, dadam, mollar yo'q. Og'ilxonada mollar yo'q. Boylagandim. Yaxshilab boylagandim ikkalasini ham. Ikki martalab mahkam boylagandim. Hozir topib kelaman. Topib kelaman, dada. Nimaga kulyapsiz? O'g'lim, mana mollar qayerga ketgan. Dadang olib berdilar. Endi ingliz tilini Ibrat farzandlarda onlayn o'qisang bo'ladi. Yo'q. O'qishga ham kirasan. To'g'rimi, dadasi? To'g'ri. Bir og'iz maqtab qo'ysangiz bo'lardi. Taltayib ketadi. Buncha berahmsiz. Bolamiz o'qigisi kelibdi. Imkoniyat bersangiz bo'lardi. Mayli, harakat qilsin. Agar o'xshamasa, qaytib kelib aytganingizni qiladi. O'zingiz o'qimaganingiz uchun endi bolamiz ham o'qimasinmi? Men ham bolamni yomon bo'lsin demayman. Shu sigirni boqsa, sotib o'ziga sarflayman. Bolang bo'ladigan bola. Xudo xolasa, u bizni uyaltirmaydi. Kechiring, dada. Sog' bo'l, bolam. Qani? Yana Rahmat. boringlar. Choyingni ich. Maqsadlaring yo'lida hech qachon chalg'ima. Ota-onang bildirgan ishonchni oqla. O'qi.